эвакуировали, потому что нас узбекская сторона официально заверила в том, у нас сохранилась переписка с узбекской стороной, что к 20 часам вчерашнего вечера ситуация стабильна и никаких проблем. Qozog'istonning Janubiy Turkiston viloyati hokimi o'rinbosari Saken Kalkamanov o'zining Facebook sahifasida 2-may kuni bo'lgan jonli efir davomida O'zbekiston hukumatini Sardoba suv ombori devori buzilishi natijasida yuz bergan toshqin to'g'risida noto'g'ri ma'lumot berganlikda ayblab chiqdi. Oldinroq Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv omborida bo'lgan avariya oqibatida yuzaga kelgan toshqin Qozog'iston hududiga qadar yetib borib, Turkiston viloyatidagi kamida 4 ovulni suv bosgani va 22 ming kishi xavfsiz joyga ko'chirilgani xabar qilingan edi. Saken Kalkamanovning iddaosiga ko'ra, O'zbekiston suv xo'jaligi vaziri Qozog'iston rasmiylarini O'zbekiston tomonidan bir tomchi suv ham o'tmasligiga ishontirgan. Kalkamanov O'zbekiston rasmiylari so'zlariga ishongan holda Qozog'iston hududida evakuatsiya ishlari kech boshlanganini ta'kidlagan. Turkiston viloyati favqulodda vaziyatlar departamenti boshlig'i Nurgali Junusov ham O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligidan ayni mazmundagi xabar olinganini bildirgan. Мы вчера буквально после сигнала позвонили Министерство по ЧС Республики Узбекистан. Они уверяли, что по нашему времени 20 часов 15 минут там водохранилище полностью была вода закрыта в нашу сторону, то есть в сторону Мактаракского района. Но, однако, когда я лично сам прибыл, Мактарал, ну там я сам лично увидел, что никаких результатов не давало. Вода, скорость воды очень сильная была. Jonli efir davomida Kalkamanov Turkiston viloyati hokimi Umrzoq Shukeyev muammo yuzasidan muzokaralar o'tkazish maqsadida Sirdaryo viloyatiga borganini ma'lum qilgan. Sirdaryo viloyati hokimligi Shukeyev haqiqatdan O'zbekistonga kelgani va viloyat hokimi uni kutib olganini BBC'ga tasdiqladi, ammo ushbu muzokaralar mazmuni to'g'risida hozircha ma'lumot yo'qligini bildirdi. Kalkamanovning so'zlariga ko'ra, toshqin tufayli Turkiston viloyati hududida 3600 gektardan ortiqroq ekin maydoni vayron bo'lgan, 600 dan ko'proq turar joyga zarar yetgan. Turkiston viloyati hokimi o'rinbosari O'zbekiston tomoni yetkazilgan zararni qoplab berishi yoki yo'qligi hamda Sirdaryoda o'tayotgan O'zbekiston-Qozog'iston muzokaralarida aynan qanday savollar ko'rib chiqilayotganini bilmasligini qo'shimcha qilgan. 4-may kuni qilgan navbatdagi jonli efiri chog'ida Kalkamanov O'zbekiston hukumatini toshqin ko'lamini kamaytirib ko'rsatishda yana bir bor ayblagan. Biz masalada O'zbekistondan axborotni oldik. 1-may kuni tungi 8:15 bizga bunday axborot keldi. Qavp yo'q, suvni to'xtatdik, plotinadan bizga kelmaydi deb.